olti atrof puli bo'lsa chiqursin. 6000 dollarga sprinter mana akalar. Sizlar so'ragan akalarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan sprinterimiz. Bu средний aka. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, 2010 sprinter so'ragan akalarimizga mana. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senay Ploshchadi, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. 9 Ford so'ragan akalarimizga bortlisidan 7-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Mercedes Vito so'ragan akalarimizga mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito. 2000-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Sprinter so'ragan akalarimizga mana bunaqa samosi bor. Mers sprinterlarimiz, qo'sh balonli, yakka balonli hammasidan bor akalar. I furgonli sprinterlarimiz, zavodskoy sprinterlar hammasidan bor akalar. Variantga, barterga iloji boricha ko'rsatish harakatidaman. Yo'qsa like bosib kanalga obuna turinglar. Arzon merslar ham bor, 4,5 ming dollarga gazellarimiz bor. Xullas, videoda ko'rsalaring hammasiga o'zlaring guvoh bo'lasizlar. Sedanachi Muxtor salomatlik markazidan Prostamix gerbal pastalari. Prostamix prostatit, adenoma, impotensiyaga qarshi kurashda ishonchli vosita. Erkaklar quvvatini oshiradi, erektil funksiyani tartibga soladi. Shuning uchun nafaqat jinsiy zaiflikda, balki mayilsizlikda ham foydali hisoblanadi. Aynan shu ta'siri tufayli u ikkilamchi bepishtlikda erkaklar muammolarining ajoyib yechimlaridan biri bo'lmoqda. Prostamix gerbal pastasi siydik yo'llari va buyraklar yallig'lanishida, shuningdek qandli diabet, qon bosimi va umurtqa pog'onasi churrasi, ya'ni grijani davolashda ham tavsiya etiladi. Sedanachi Muxtor, sog'lig'ingizni professionallarga ishoning. Aha. 2000-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, sprinter so'ragan akalarimizga mana zavodskoy bu aka. Qo'sh balonli, tentka ruxsati bor, tentlisi, motori 602 turbo. 602 turbo motorli, ya'ni sprinterimiz. 412. Mana ko'ringlar, metan ustunovka bo'lgan. Kalsavat qilinganmi? Kalsavat qilingan, motori yaxshi, xudo xolasa aka. Resorlar ham gigantik. Ha, gigant resorlar qo'shtirilgan. Qo'sh balon bu teng bo'lib. Bu alyumin yo kontenermi? Zavodskoy. Zavodskoy ya o'ziniki. Shturka emas bu. Tepasi shturka. Shturka tepasi. Mana chexollar. Magnitofonlarigacha bor ekanlar mana. Ko'ringlar. 14,5. 62 turbo ekanlar. Balonlar yangi. 15 balon qo'yilganmi aka shunda? Ha, 15. Zapaskasi ham bor ekan, rezinkalari. Mana persep noygacha bor ekanlar mana. Ko'ringlar. Ochiladi rezinkalar. Mana. Shturka deb ochiladi. Rezinkasigacha bor ekan. Ko'ringlar. Kontener pol. Poli kontenerdek. Nechta metan bor ekan bu yerda? 2 yuztalik, 1 65 talik. Qancha yuradi unda obshi? 400 yuradi. 400 km atrofida yuradi ekan ekanlar mana. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi. Mana. Nech pul so'rayapsiz aka? 14,5. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? Qilishyapti, 11, 11,5. 11, 11,5 narx qilishyapti, bergingiz yo'q. Ustiga yursa sotiladi. Telefon nomer? 90lik. 550. 550. 0882 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Kelishtirib beriladi. Motor, xadavoy, zadimoz, korobkalar joyida ekan. O'zingiz mingan mashina. Qayerdiki? Qo'qondiki. Qo'qondiki. Nech tonna oladi? 4,5 tonna. 4,5 tonna oladi. Nech pul qilishdi bugun? Bugun 11 qilishdi. 11 qilishdi aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizmisiz? Charchamay? Sizlarga salom. Yo'q, yo'q. Bo'lardi, qo'ng'iroq qilishadi. Chipchi yetmasa ham kelishaverasiz, ha? Barterigachi. Labo bo'lsa? Labo bo'lsa barter qilaveramiz. 11 Mercedes Vito so'ragan akalarimizga mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito. Rivojdan tanishtirib o'tamiz. Uzunidan akalar, ko'ringlar. Chexollari bor. 331 ming yurgan mashina, monitorigacha bor mana, ko'ringlar. Kelishtirib beriladi mashinamiz. Holati.
Mana propan. Metanga, propanga bemalol yuradi mashina. Uzunidan. Xolasiz propan pastga tushirib qo'ysangiz bo'ladi. Menimcha 100 talikdan ham kattaga o'xshayapti propan. Oliydagi insonlar bo'lsa, qo'ng'iroqlilar kelishtirib beradi. Mana propan. Narx kelishtiriladi. Ana motor. Takalini. Propandagilar. Narxini kelishtirib beraman deyapti mana. Xudo xolasa. 13 ming dollar kami bor ekan, kelishtirib beraman deyapti. Minib turib, keyin narxini kelishaverasizlar akalar mana. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Kelishilgan holatda sotiladi. 91 lik 687 10 86 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Vito olmoqchi bo'lganlarga bo'lsa mana. Naqd pul chiqsa arzonroq qilib berasiz, ha? Bo'ldi, 5-400 dollar tushib beradi ekan yana. Dokument pulini ya? Bo'lardi. 7-chi yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, sprinter tayyor. Termiz qilib qo'yilgan ekan-da. Sizlar termizmi bu? Yo'q, nima bu? Butkami? Bo'ldi. Mashina propandami? Propan. Nechtalik? Propan. Ham benzinga, ham propanga yuradi. 65 talikdan 6 ta propana? Ha, mana ular. Bo'ldi. 2000 yurar bu. Mana magnetofonlar. Yurgani qancha? Yurgani yangi motor qo'yilgan ekan. 792000 yurgan, lekin yangi motor qo'yilgan bunga. Balon yangimi? Yangi. Mana balonlarni ko'ringlar, normal turibdi. 6 ta propan baloni bor ekan, 65 talik akalar. Voy, bu salkam 2000 ga yaqin yuradi, ya. Mana. Mana. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar, narxini kelishtirib beradi ekanmiz. Mana. Termiz bu. Termiz desam termiz bas dedi. Mana. Mana. Olsta ekan, e? 2007 yil, ha? Mana. Motor, xadovoy, karobkalar yaxshimi aka? Raskot yo'q mashinani. Narx qilishdimi? Qancha qilishdi? 20. 20. O'z 26 so'rayapsiz, ha? Kami bor. Kami bor. O'shanga qo'shadimi aytganingizga? Qancha qo'ysa, berib yuborasan. Telefon nomeringiz aka. Umi yo. 88 lik 665 00 10 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bitta zaparabkada qancha yuradi? O'zingizda eshitdingiz. 800 kerak, ha? Ha, undan ko'p yuradi. Benzin, mezini mana 2000 yuradi. 2000 da. 2000 km. Bo'ldi, 2000 km yurar ekan. Nechta tonna oladi? 3.5 tonna zavodskoy. 3.5 tonna zavodga javob. 4.5 tonnaga javob, ha? 4.5 tonnagacha ko'taraveradi ekan. Motor baquvatmi axir? Ha, vobshe. Bo'laverdi ekan. 2015 yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, mana ko'ringlar, yangi vipskada 271 zavodskoy metalli sprinter so'ragan akalarimizga, mana akalar. Ko'ringlar. Qiziq qalar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Narxini akamiz kelishtirib beradi. Bitta-bitta like bosib ketinglar akalar. Iloji boricha mana bozordan tashqarilardan ham ko'rsatish harakatida bo'layapman. Pultlarigacha bor. Eshik shumka bo'lgan. Tixonlari, pulilari bor akalar. Konditsionerigacha bor mana. Monitor, konditsioner. Xullas hamma yo'g'i joyda. Multirol 3 kishilik. Keturlaveradi. Bu yoqda ham eshigi bor mana. Bu taraflari ham ochiladi. Mana ichkarisi. Tiniq turibdi-kanda bo'g'a. Nima toshigansiz bu? Yem toshiganmiz. Azamat yem toshlar. Oldinlari brom plyonka qilingan kapotlar ekan. Ha. Mana metallar ekanlar. Mana. Ko'ringlar ekanlar. Bu 4 metrning uzunligi ekan. Shuna bo'lsa kerak, 4 metr. Mana. Sprinter 271 motor bilasizlar. 271 lar eng zo'r motor ham qimmatroq yuradi mashina. Endi sifatiga qarab. 6 ta bor,
6 ta gaz balon. Qancha yuradi unda? 500 gacha yuradi. 500 km gacha yuradi bemalol, ha? Tak. 354 ming yurgan. Multi rol albatta. Qani motorni oching shaki. Mana. Metan sunovka bo'lgan avtosormiz, motor nima ochilmagan aka? Yo'q. Qancha so'rayapsiz aka buni? 35 deyapti. 35, kami bor. Olidoq odam bemalol kelib so'raveradi narxini. Kamaytirib beriladi. Aytilish narxi boshqa, sotilishi boshqa. Bo'ldi. Kelib, kelish olaverasizlar. Nima qilib beramiz? Barter variant, bank nima qilib berasiz? Naq bo'lsa, tushib berasiz. Kapot, para, biroq krelolar, bunday bron plyonka qilingan. Sonta bor. Oynaylarda. Son dizayn degan bor, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 94lik 557 00 40 00 40 raqamiga qo'ng'iroq qilinadi. Kelishilgan holatda, ha? Shu, shu. Bo'ldi. Qayerdan mashinasi? Yangiqo'rg'on. Yangiqo'rg'ondagi nechta tonna oladi aka bu? 3 tonna oladi. 3 tonna ko'taraveradi. 3 tonna bosmaganman, 1 tonna, 1 yarim tonna yuklab yurganmiz. Ha, o'zingiz yengil yuklagansiz, ha? Tortishlari? Joyida hammasi. Bo'lardi. Hurmatli obunachilar, sprinter ishqibozlariga mana shu qismda ko'rishlaringiz mumkin. 271 zavodskoy metalli sprinterlarimiz ham bor, butkalli, furgonli hammasidan bor. Videorolikni ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar. Yangi videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar akalar. 9 Ford so'ragan akalarimizga bortlisidan. Balonlar yangilab tashabsiz aka. Tuzimsiz aka, yaxshimisiz? Metani bor. Nechtaligi? 2 ta? 2 ta 80 talik. Xo'p, chexollarini ko'ringlar mana, chexollarini qilib bir chiroyli polilargacha qilib qo'yibdi. Motori? O'zini motori. O'zini motori, ha? Maktabxonagacha bor. Zavodskoy ochib qo'ysa motorda aka. Mana konteynerdan yasagan, baquvvat qilib, qo'sh balon eng qizig'i, qo'sh resor mana. Ford tranzitmi bu aka? Mana. Tentga ruxsat olinganmi? Tentga ruxsat bor, zavodskoy ruxsati bor ekan, kiraman. Ramalari butun. Mana. Ya terdirilganmi aka bu? O'ziniki radnoy. Tuxumchilari bor 2 tadan. Mana. Nechta tonnaga moslagansiz aka buni? 4.5. 4.5 tonna yuklanayotgan akalar mana. Ko'ringlar. Mana. Metani bor. Rasxot yo'q mashinadan umuman, ha? 4.5 tonna. Antifriz? Qizmaydi mashina. Motor rasxot qilmaydi. Xadovoy, korobka, zadimosigacha yaxshi. Qayerdiki? Bo'yda. Bo'ydaniki, ha? O'zingiz minibsiz. Nech pul endi aka bu? 7.5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bugun aka bozorda? 6.5. 6.5 ming dollar narx qilishdi. Sotmadingiz? 6.5 ga qo'shiladi. Ozgina qo'shiladi. Chipcha qo'shsa sotaverasiz. Naq pulga bermaysizmi? Lekin mashina yaxshi ekan. Xo'p, bir 6.5 puli bor, chiqarsizmi naq bu? Naq puli bor. Chiqarsizmi? Telefon nomeringiz? 91lik. 150. 89. 27 raqamiga aloqaga chiqarsizlar akalar, kelishtirib beradi xudo xolasa. Bo'lardi. 95-yil ishlab chiqarilgan sprinter bu. Sprinter. 602, ha, motori. Metan yo'qmi aka? Yo'q. Sararkada, ha? Sararkada. Nechta rasxot qilasiz sararkada? Rasxot 7 ta, 7 ta qilarimsa. 7 ta, 7 yarim ta rasxot, ha? Qani aka? Hop. Mana 2 kishilik bu ham. Shofir bilan 3 kishi. Magnitofonlarigacha bor bu ham. Mana. Nima u degan aka? Eshik ochsa shuna. Ha, eshik ochsa. Lekin narxini aytyapti. Bo'lardi. Balon? Qashdi yangi, ha? Ha, resor qo'shtirgansiz. Qo'shtirganmiz. Metan yo'q. O'zini motoriga tushadi bemalol, ha? To'g'rimi? Qo'ysa bo'ladi. Qo'ysa bo'ladi. Sprinter, xullas arzonroq qilib berasiz aka, ha? Arzonroq qilib beraman deyapti mana. Poligacha bor, qiroqlari bor. Tepasiga bitta ashqa yopishtirib olsa bo'ldi ekan, ha? Mabodo. Persipnoy bor. Bor. Zadimos? Tanaqma aka? Tovushi yo'q. Zadimos yaxshi, tovushi yo'q. Mana. Mana akalar. Qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beriladi mana. Bu yoq ham ochiladi aka, ha? Mana. Nechta bo'lsa aka? 7
2 tonna, 2 tonna. 2 tonna. O'rtacha hisobda, ha? O'rtacha. Yuk bosasiz. Qayerda mashinasi aka bu? Bu Rabqon Qashqar. Qashqar, Rabqon. Qo'qondik, ha? Nech pul narxi aka? Narxi 7000. Qancha qilishdi hozir? Hozir endi ko'rishyapti hali. Savdo bo'lgan yo'q, ha? Savdo. Lekin kelishtirib beringlar. Hali nimasiga jiz ketgan ekan, nima qilganimiz yo'q ekan. Mo'jalga borgan yo'q. 7000 qilishdimi? Bermayapsiz? Yo'q, 7000 deyapsiz. Ha, siz 7000 so'rayapsiz. Kami bor. Kami bor. Narx pulga qancha atrof chiqsin? Bo'lida qaroq qilib aytgan ekan, olishadi sprinter ekan. 6 atrof chiqsin. 6 atrof puli bo'lsa chiqursin. 6000 dollarga sprinter mana akalar. Ko'ringlar, 6000 dollarga sprinter oladigan bo'lsa mana, narx pulga. Telefon nomeringiz. 90 aka, telefon nomeringiz. Telefon nomer 99lik 610 63 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Eng arzon sprinter mashina ekanda. Eng arzon. Narx pulga berasizlarmi? Narx 6 ga? Yo, 6 ga emas, 6 dan hozir aytdingiz-ku? Yo, 6 atrofi dedim. Ha, 6 atrofi, 6 bo'ladi sentri. Telefon qilishni olsin, kelishtirasizda, ha, mana. Qo'ng'iroq qilinglar akalar, sprinter mana. 6000 atrofida plus minusi bor deyapti. Ha, mana. De, kelamiz ekan. Buning qancha? 30000. Buning 20000, ha? Bo'ldi, mana bozorda bor ekan, Qo'qon bozorida akalar. Xolasiz 18000 dollarlik gazellar ham bor akalar. 5000 dollarlik gazellar bor mana. Ey, sizni so'raganlar ko'p bu yerda. Kalta, salargami? Metanda. Metan benzin. Necha bu motor? 112. Xo'p, chixollar mana gidroregistrator oldin bo'lgan ekanda. Monitori bor ekan, konditsioneri bor ekan akalar mana. Konditsioner yo'q. Ano nimasi turibdi-ku? Ha, turibdi. Ishlamaydi, короче. Bo'lardi. Voy, bu mana akalar, dehqonchilik ekan metan ham. Orqasida ham bormi? Yo'q, mana shu ikkisi. Ha, shu yerga qo'ygansa, tagiga qo'ymagansiz. Bu aspirator bormi aka? Aspirator kelsa qilib olib tashlaydi, qilib beraveramiz. Qilib beraveramiz, ha? Qani yopingchi? Risol qo'shtiribsiz, ha? Yangi qilaman. Ha. Persepnoy ham bor ekan, akalar mana. Mana. Ko'ringlar, akalar. Narxini kelishtirib beramiz. Pul zarurlar, aka. Pul o'ta zarur bo'lsa, kelishsak chaqiramiz. Ha, kelishmasak minaveramiz. Ha, bo'ldi. Bir ish qo'yasizlikka? Ha. Olib chiqildi. Ha. Narx solishga? Ha. Bo'lardi. Faqat narx pulga sotiladi. Ha. Bo'lardi. Bu yog'im ochiladimi aka? Bekib qo'yganman. Yo, ochiladi-da o'zi. O'zi ochiladi. Nechta so'rayapsiz aka? 17.5 ming chiqib beriladi. 17.5 ming dollar. Ha. Ozgina ekanmi bu? Ozgina, oldiga. Ko'p tushmaymiz. Yo'q. Qancha narx qilishdi o'zi aka bugun? Narx chiqqan. Birinchi bozormi bu? Narx chiqqan yo'q. Sprinter ishqozlari bo'lsa, aloqaga chiqarsizlar. Metanda qancha yuradi? 200 salida? Bilmayman aka. Yaqin yaqinda qo'ydingizmi? Yo'q, yaqinda qo'yildi. Ham ancha bo'ldi. To'ldir-to'ldir yurinaveradi. Aminni to'l aydi ko'rmadi. Qayta chiqsa kuyib. Ha. Kamiy qolsa kuyib haydilaveradi, ha? Nol qilinmagan. Telefon nomer? 94lik. 398. 11:20. 20 raqamiga chiqarasizlar mana. Qani ochingmi masalan, avtomobilni bitta ko'rsatib tashlaylik. Qani? Mana metan. Ichim mana bu nechinchi pakalina bu? 3-chi pakalina. 3 ekan pakalinasi. O'shanchi to'ldirmasdan nima qilsa ekan-da? Bo'lardi. Xullas kelishasiz. Naqd pul bo'lsa, kelishtirib beriladi, ha? Ha, ichcha tushib beriladi. Bo'lardi. Qayerda mashinasi? Bo'yda. Bo'ydan mashinasi. Bo'ldi aka, bozorchimiz. 2000? 8-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Sprinter mana yana bitta. To'g'ri minib kelib bozorga chiqyapsiz ekan, ha? Mo'yka ham qilinmagan holatda. Uzunmi bu? Mers motormi? U nechchi bu? 104 motor. 104, ha? Benzinga ham yuradi. Ha, yuradi. Benzinga ham yuradi. Metani bor. Nechtani? 170. 170 tali metani bor. Mana. Ko'ringlar. Nechta tonna bosamiz endi bunga? Hajmi? 3 tonna yuk ko'taraveradi. Motor yaxshimi axir? Mana. Radno o'zining chexollarida turibdi akalar, mashina pulilari. Tak, yurgani
Endi motor almashgan-ku endi. Zadimoslar yaxshi, ha? Mana. Mana. Ko'rinishlar akalar. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana holat. Mana. Metan bu yoqda ham bormi? Tagida bu yoqda. Adashmasam metani bor edi. Mana. Nech pul? 15. 15. Kami bor. Mashina kami bor. Bozor qancha qildi hoji bu? Ketib ketyapti. 50 bu Namangandakimi? Ha, 50. Nech pul qilishdi? O'shanga qarab chiqishadi-da. Bo'lida qaroq qilib beting, oladigan odam. Biroq qilga yo'q, so'rab ketyapman. Necha pul atrofisiz? Sizda naqd puli bor bo'lmasa. Ishtirga olaman degan. 15 dan tushib beraman deydi. 14 bo'lsa? 14 bo'lsa, kelishmaysizmi tushib berasiz? Bo'lavor, telefon nomeringiz. 97lik 597760 590 1760 raqami chiqib turadi. Qayerda mashinasi bu? Dang'aranik. Ana Mangandik emasmi bu? Ha, yo, nomer. Ha, generalnida yurasiz. Sotish huquqi bor. O'tkazib olaverasiz bemalol, ha? Bo'lavordi. Toshkentga haydayapsiz? Ha. Toshkentga. Rasxot yo'qmi hozir? Mensa bo'ldi. Mensa bo'ldi. Ruch kerak bitta. Ha. O'zingiz minib keldingizmi? Ha. Sprinter so'ragan akalarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan sprinterimiz. Bu srednyi aka. Srednyi 646 motor, ha? Salar ekanmi? Salar ekan holatida. Qancha rasot qiladi aka bu salar ekanda? 7 litr, 8 litr. 7 ta 8 qiladi, ha? 7 ta 8 rasot qiladi mana. Kraskasi qanaqa aka buni? Aytpetida kraska bor, ha? Mayda chuda. Avariya bo'lmagan mashina. Balonlari yaxshi ekan, ha? Suyagi butun. Chihollari bo'lgan akalar mana puliga bor tashlab qo'yilgan. Bes konditsionerli. Konditsioneri bor. Ishlaydimi u? Ha. Ishlaydi konditsioner. Xo'p, mexanika. Xo'p, mana ichkarisi. Ko'ringlar, polni ashibkalari bo'lgan. Uzunligi qancha buning aka? 3 u? Bilmaysa to'shni, ha. Srednyi daxullas akalar mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi holatda. Qani yo'q bo'ring aka. Bu yo'q bo'ring, mit balon deb bitta ko'rib olaychi. Ha, metan yo'q aytgancha buni. Resor bitta qo'shtirilganmi? Yo'q. Zavodskoy bitta bo'ladi bularda o'zi. Metan qo'shtirilgan. Qanchaga moslagansiz aka buni? 2.5? 3.5? 3.5 tonnaga moslangan aka mana akalar. 3.5 tonna yuk ko'taradi mana bemalol. Bu mashinalarning obzorini ko'rsatganmiz. Qancha pul topishgacha ko'rsatganmiz akalar. Qiziq bo'lsa, Islom obzor kanalimizga o'tib ham obuna olib qo'ysalaring bo'ldi mana. Tayyor mashina, pul topiydi qon. Resor qo'shtirib qo'yilgan. 3 tonna, 3.5 tonna bemalol ko'taradi, deyapti. Ha, yurganini ko'ramiz akalar. 462 000 yurgan bachlar bor. Orqalari koja, mana. Konditsionergacha ishlaydigan. Yozgi kunida albatta konditsioner kerak bo'ladi. Meva chiva toshigani, Toshkentga qatiman degan insonlar bo'lsa ham, olsalaring bo'ladi. Qancha so'rayapsiz aka buni? 15.5. 15.5 ming dollar. Kami bor. Bozor nech pul qildi? 13.5. 13.5 ming dollar narx qildi. Berganingiz yo'q. 13.5 ga qo'shilib sotiladi. Nima qilib beramiz aka? Barterga ham kelish ko'ramizmi? Mashina ustiga ham? Damas bo'lsa, Damas ustiga kelish bo'ladi. Telefon nomer 99 99lik 983 983 57 05 05 raqamlariga chiqib o'rasizlar mana aka. Dang'aran mashinasi. Dang'aran mashinasi aka. Bo'ldi aka, bozorchi bo'lsin.